Bishkek narsalar eng arzon joy. Narxlari 40 ming so'm. Hop, keyin xuddi shunday. Ana o'zi ishon mishmadi. O'zbekiston Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Qo'qon shahridan arzon tovarlarni optim narxlarda sizlarga namoyish qilamiz. Do'stlar, hozir do'konga keldik. Ko'ringlar, mana bursa. Bursa do'koniga keldik. Xudo xolasa, hozir shular narsalar, tovarlarni sizlarga tanishtirib o'tamiz. Bo'lmasa, videoni boshlaymiz do'stlar. Do'stlar, mana bularda narxlar, razmerlarni mana S, M, L, E, XL ekan. XL 52 razmeri. 52 razmeri eng kattasi. Cho'ntaklari bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Buni ham ranglari bor, ichkarida bo'lsa kerak. Buni narxi bir xil aka. 105 beryapti. 110, 115. Aha, tushunarli. Ana do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. O'sha aytib o'tganimizdek, 105 ming so'm optim. Donaga 115. Mana ularingiz ham ko'pmi yoki kammi? Ulardan bor, ertaga keladi, rasvetkasi. Ertaga 3 turistda keladi. Aha, mana do'stlar. Optim narxini. 4 xil sveti bor. 90 ming. 90 ming so'm. Do'stlar, mana 90 ming so'mga mana shu hozirgi keladigan mana yengil ichida chi ham yaxshigina ekan. Kastim ekan, ha? Kastim. 90 ming so'mdan mana shular olishlaringiz mumkin buni. Masa hozir hozir ketadigan 5 xil rasvetkasi bor deyshyapti. Mana ko'ynaklaringiz. Bular nech pullar narxi bilan? Razmeri narxini aytsangiz. Razmeri 48 dan 54 gacha. Yaxshi merka bo'lmoqda. 50 kilolar. Narxi qanaqa bo'ladi? Narxi 130 optim. 130 optim. 140. 140 10 ming so'm aytganingizdek. Ranglari bor, boshqa? Yo, undan boshqa sveti yo'q. O'zi bu bir dona. Velurda bo'lmaydi. Aha. Materiali velur. Materiali velur. Do'stlar, asosiy obunachilarimiz so'rashadi, shu o'rangan qizlarimizga deb. Mana o'shalar uchun yaxshi narsalar bor ekan, mana hozir ularni ham tanishtirib o'tamiz. Mana o'zicha aka, bu ham shu yosh kattaxonlarga bo'lib ketar shekilli. Razmeri qanaqa buni? Razmeri buni ekan, 48 dan 54 gacha. 48 dan 54 gacha 60 ga tushadi. Aha, katta razmerda shu. Kollajni qilingan. Buni ham velurmi bu ham aka? Villor mu bu? Ha, bu ham villor. Villor ha. Narx qanaqa buni? Oxirgi o'sha 140 ga beryapti bizda. 140 ha bular. Nechi pul bular? 140 ga beramiz. Mana zo'r narsa buni. O'zida ro'mali ham bormi? Mana sharifi, ustida naketi, ichidagi o'yinagi. Ha, bu o'zi bunday o'raladigan ekan. Bu sprazi tushar ekan. Yaxshi chim. Ha, do'stlar, sharifi bor ekan. Mana uzun sharif. E, bu ta. Xo'sh. Ikkita. E, mana ichidagisini qo'l yo'q ekan, mana ichida mana naketkasi bor ekan. Keng ekan qo'llari. Abaya forma. Buni ham rasvetkalar bor ekan. To'g'ri holda shu 2 xil qoldi hozircha. Aha, to'g'ri holda shu 2 xil qoldi. Buni narxi. Narx optimum 150 ming so'm, donaga 170 ming. 170 ming. Bunda o'zi 20 ming farq bor. Chunki 150 mingdan oshiqda buncha bilimiz yetib 15 ming qolmasa. Mana ularni tepadagilarni. Ularimiz aksiyaga tushirib qo'ydi 75 mingdan. 75 ming so'm 48 dan 54 gacha razmeri bor. 48 dan 54 gacha 75 ming so'mdan do'stlar. Abshi mana ko'p obunachilarimiz so'rashadi. Mana shu narsalarda mana turish. Cho'ntaklari bor. Uchtasi bor qora razmeri. Aha. Qora sveti va cho'ntaklari ham bor. Cho'ntagi ham bor ekan, bu zo'r narsa ekan. Do'stlar, mana olib foydalanib qolinglar. 75 ming so'mdan mana bunda chiroyli bitta jemchuglari ham bor ekan, 17 yozilgan. Tepasi yana bitta yozuvlari bor ekan. Mana unisicha aka. Oldi zamokchali. Oldi zamokchali, ha, oldi. Buni ham yaxshi ketdi. O'zi ancha tugab qoldi, hech qancha qolmadi bunimizda. Ikkalasi svetdami? Bir xil. Uzun ekan, yangrasi musulmon qizlar. Seri, tayi bunaqaligi bor, tugab qoldi. Mana shu ikki xil rasvetkada qoldi. Hozir ikkitasi qoldi. Bular ham shu narxi 75 ming. Bir xil. Narxi bir xil 75 ming. 75 ming so'mda donaga 85 ming. Aha. Do'stlar, hozir bularni narxini tushirib qo'yishibdi. Mana bemalol olib foydalanib qolinglar. Mana shu narsalarni 75 mingdan juda yaxshi narx.
qishki narsalarda narxi juda yaxshi. Bu tepadagi ekan, shunda necha pul tepadagilaringiz? Bu kofta yubkalarimiz, to'qimay jimpirlarimiz 130 000 dan. 130 000 optimal. Ulari 5 kgdagi ko'yni, toniki 140 000 dan. 140 000. Donaga 20 000, 10 000 farqi bor, o'sha. Farqi bor. Do'stlar, shular mana aytib o'tkazyapsiz. Mana ularingizni ham bir aytib o'tkazsiz endichi. Sportivkalarimiz 110 000 so'mdan. 110 000 so'mi? Buni razmer qanaqa? Standart. Standart, hammaga tushaveradi. Mana ularingiz ichkarida bor, bular. Ulardan ichkarida bor, ko'rsatib o'ramiz. Mana do'stlar, bag'a ketyapmiz. Xo'sh, ko'rishlaring mumkin. Hozirgi sezonga mana rasa ketadigan narsalar. Xo'sh. Aka, bularni narxi bir xilmi hammasimi? Narxi bir xil. Bir xil narxi, razmer ham xuddi shunday. Mana S, M, L, E, 1, XL. Bo'lsa, o'sha brend, o'sha o'zinikidan, do'stlar. Xo'sh. 100 qancha desa aka bularni? 105 105 misan? 105 000'dan dostlar, mana har xil fasoni bor, sportivni, bu qolganiniqa, belida ipi ham bor ekan. Mana ular ham juda chiroyli ekan. Kapishonli, kapishonsiz. Mana. Bular ham shunaqa narx, ha? 5 000 110 000 ha bular. 110 000 so'm ekan bular. Kapishonkaligi 110 ekan. Mana do'stlar, mana ular ko'nag'da ko'rsatganimiz, o'shalar ha bu aka. Yana bularda 2 xil, 3 xil sveti bor. Yana 2 3 xil. Mana hozir bitta 1 2 3 4 5 6 ta xil bor ekan-da bu yerda. Yana 2 ta bo'lsa 7 ta bo'layapti ekan. Mana do'stlar, 105 ming so'mdan deyishgan narsalari mana shu. Xo'sh. Mana ularingiz o'sha 110 ming deganlaringiz ha? 105 ming ha? 105 ming mana ular deyishdi mana. Mana shuncha narsa. Pasvetkasi do'stlar, mana ko'rsatib o'tib ketaylik. Tipa pas bular do'stlar, mana lozimi va sizdagi o'sha xalati. Materiallar villor dedingiz ha? Bambuk. Bambuk villor desam shunaqangi. Mana. Mana ko'ynilaringizchi? Buni ham mana aksiyaga tushirib qo'ydik. 3 xil fasonda. Aha. Mana ular ha? Koreyaskiy 10 ming, 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan aksiyaga tushdi deyshyapti. O'tgan safar necha pul edingiz bularni? 110 ming. 10 ming so'm hozir aksiyaga tushibdi do'stlar, mana shular. Mana ular. 90 ming xabar beraman. Do'stlar, agar ko'proq olamiz desalar, mana shular 90 ming so'mdan ham berib yuboramiz deyapti. Mana shu 1 2 3 ta narsa. Mana uchalasi. 1 2 3. Mana shu uchalasi. Bu tashqarida ko'rganmiz. Mana ularingizchi, asa kelinchilarga yaxshi narsa ekan. Ularni 130 ming beradi. 130 ming so'm mana shular, mana shu uchalasi, to'rtalasi ekan mana. 5 ta ekan rasvetga. 130 ming so'm. Buni razmeri qanaqangi? Razmerlari 46 dan 52 gacha do'stlar, mana shu razmerda. Bular 105 ming so'mdan tepadagi ham xuddi shunaqanga. 105 ming so'mdan. Xo'sh, o tepadagilaringiz nimasi bormi? Kapishonli buni? Ha, mana model. Ha. Do'stlar, mana shu modelda 110 ming so'mlik modelda mana rasvetkalari mana ko'rishlaringiz mumkin. Hammasidan bor. Mana. Barchasidan bor do'stlar. Xo'sh. Mana. Hozir bo'lsa ham do'stlar, mana video qilib oldik. Shu borsani o'zida mana. Yana bir ko'rsatib o'tamiz. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qila olasizlar. Birinchi qo'ldan olyapsizlar do'stlar, xudo xolasa. 120. Telefon nomeringizni endi aytib olsa, do'stlar, mana shu ekran ostidagi nomer bo'ladi, bemalol telefon qilib chiqishlari mumkin. Hozir rasa mana shu narsani ko'p kishicha so'rayapti, internetda ham bilsalaring, mana shu narsalar rasa qaynayapti odamlardan. Haligi so'rov ko'pligi uchun mana o'zimizni YouTube kanalimizni ham chiqarib qo'yishga harakat qilyapmiz. Xudo xolasa, mana nomeringizni aytsangiz. 91. 91li. 202 48 48. Do'stlar, uni ikkita viloyatga chiqarib berishga sharoitlari bor. Undan tashqari Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiyagacha sharoitlar bor chiqarib berishga. Bemalol telefon qilib, mana shu nomer, Telegramlari ham bor. Telefon qilsalar ham barcha narsalari o'zlari rasmga, rasmdan jo'natib, gaplashib, zakaz qilishlari mumkin. Do'stlar, barchaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bishkek narsalar eng arzon joyi. Narxlari 40 ming so'm. Xo'p, keyin xuddi shuna. Mana o'zi ishonmish bo'ldi. O'zbekiston mana
keldik hozir bitta bilan sezon kelyapti ko'p. Bular hammasi Xitoy.